davriy sistema va davriy qonun o'zbekcha to'plamda qirq uchinchi ruscha to'plamda esa qirq ikkinchi test oltingugurt izotopidagi neytronlarning neytronlar jami zarrachalarning o'ttiz olti foizini tashkil etadi neytronlar demak oltingugurtni gugurtni qanaqadir izotopi bor ekan massasi noma'lum bo'lgan x noma'lum izotopi demak tarkibida proton oltingugurt tartib raqami o'n olti va protonlari o'n oltita bo'ladi elektronlar soni protonlar soniga teng bo'ladi atomda zaryadsiz zarracha bo'lgan paytda xo'p neytronlar soni esa bu tartib massasidan tartib raqamini ayiramiz ya'ni bu tartib raqam protonga teng bo'lgani uchun massadan nisbiy massadan protonni ayirsak neytron kelib chiqadi demak neytron bu yerda x minus o'n olti bo'lishi kerak ho'p endi bizga aytyaptiki neytron o'ttiz olti foiz tashkil etadi deb agar neytron o'ttiz olti foiz bo'lsa mana bu ikkalasini foizi bir xil ko'rib turibmiz ikkalasini foizi bir xil va nima bor proton bor aytaylik nechidir x foiz bu o'n olti va xuddi shuncha foiz elektron bor demak ikki xni qo'shadigan bo'lsam umumiy zarrachalarni foizi kelib chiqadi bu o'ttiz olti foiz bu yana ikkita proton va elektronni foizlari hammasini yig'indisi yuz foiz bo'lishi kerak chunki atomda proton elektron neytron bor hamma zarrachalar demak yuz foiz bo'lishi kerak shuni ishlaydigan bo'lsak agar 2x barobar 100 minus o'ttiz olti bo'lsa 64 to'rt qoladi demak x barobar 32 ikki foiz qoldi demak ix o'ttiz ikki foiz degani mana bu yerdagi proton 32 ikki foiz degani ya'ni mana bu xni joyida bu yerda mana bu xni sekin o'chirib qo'yamizda shuni joyiga o'ttiz ikki foiz yozamiz o'ttiz bu yoqda ham xuddi shunaqa demak 32% faiz. elektron endi 32% faiz, bu 16 ga teng bo'lsa agar 36% faiz, neytron mana bu 36% neytron nechtaligini topamiz proporsiya orqali 36 ko'paytirilgan 16 bo'lingan 32 bu yerdan 18 chiqadi demak 18 ta Uh, neytron bor va 16 ta proton bor endi proton va neytronni yig'indisi massani berish kerak agar mana bu tenglamadan protonni bu yoqqa plyus qilib o'tkazadigan bo'lsam proton plus neytron barobar massaga teng bo'lish kerak bu yerdan kelib chiqib 18 ga 16 ni qo'shadigan bo'lsam 34 kelib chiqadi demak mana bu yerdagi x massa 34 bo'lgan va 34 dan 16 ni ayirsam 18 kelib chiqadi bu yerda 18 ta neytron bo'lishi kerak Xo'p, endi oltingugurt izotopini topdik 34 izotop ekan oltin gugurtni monoklinik oltin gugurt hosil qilgan ekan mana shu oltin gugurt izotoplari 0.1 bir mol monoklinik oltin gugurt hosil qilgan demak oltin gugurt o'ttiz bilan s 8 bo'lgan paytda monoklinik bo'ladi s sakkizdeak oltin gugurt ko'rinishi monoklinik oltingur deyiladi bu monolinik bu yerdagi massani topadigan bo'lsam 34 to'rt ko'paytirilgan 8. 34 to'rt ko'paytirilgan 8. bu bir molini demak massasi kelib chiqadi gramda. bu yerdan 272 yuz yetmish ikkiga teng bo'lishini topishimiz mumkin ikki yuz yetmish ikki gramm taqsim mol bir moli demak bizaga 0,1 mol aytyapti 0.1 mol deb o'sha uchun 272 ni ko'paytiraman 0.1 butun bir molga shunda kelib chiqadiki 27.2 g. demak javob 27.2 C bo'ladi